Assalomu alaykum, siz Vastok Universal kanalini kuzatib boryapsiz. Aziz do'stlar, bugungi videomiz ana shu yangi kafe Buxoro haqida bo'ladi. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, albatta podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmachasini bosishni unutmang. Ana berdi ana. Shu kafeni egalari yaxshi niyat bilan ochganlar. O'zi berda banket bo'libdi, to'g'rimi? Shunday bo'l. Xo'sh. Batafsil kafe haqida gapirib bersangiz. Hammaga assalomu alaykum, birinchi uchrashuvda ana yaxshi niyat qilib kafe Buxoro qilib ochdik. Inshaalloh bu ishni desa yaxshi bo'lardi. Bu yerga xudo xohlasa hamma narsa bor. Bu menyu yana o'zgaradi. Buni oldiga yana bir galon ovqatlar qo'shiladi. Shashlik, g'ijdivanskiy eshitgan bo'lsalaringiz, hammalaringiz Buxoro shashlik, bu nomer 1 O'zbekistonda. O'sha shashlik bizaga bor. Kulchalarimiz hammasi tandirda bo'lgan, eti qo'qiga bo'lgan, damashni soladi. Vkusni i sami vitaminlik deb o'ylayman. Samsa hamma narsa bor. Agar banket manke tug'ilgan kun o'tkazmoqchi bo'lsalaringiz, hamma sharoit bor. 20 kishidan 30 kishigacha polojna, spokoyno odamlar o'ynab, kulib ketsa bo'ladi. Adenlar o'tirishga kelsak, kun bo'yi kelib, masalan, osh bo'sh yeyishga kelsalar, hamma ustava bor. Kelasizlar, ko'rasizlar, ana videoni hozir qo'yadilar akam. Telefon nomeri bilan adresini yozib qo'yamiz. Ana bir bor adresini aytsangiz, bu yerning adresi. Bu yer, ana bu yer dom 25A, Andreevka dom 25A bo'ladi. Bu yerning qonunan nimasi? Navigator ko'rishi Andreevka dom 25A, строение 2. Rahmat. Yaqinda xudo xohlasa bu yerda shashlikning joyiga kafe Buxoro bo'ladi. Hammalaringizni taklif qilamiz. Bu yerda özümüzün milli ovqatlardan halisa halim deyişadi. Bu joylarda qayerdadir bizə də Buxoroda halisa deyiladi. Oshga hali vaqt bo'lsa, bir yo'la xatm qilib kelmoq. Bizda O'zbekistonda, Tojikistonda ovqat yeyib keyin xatm. Bu yerda Buxoroda va Buxoroda oldim, men shuna demoqchi edim. Uyga bordim, hech qanday ovqat kelmaydi, hammada menga qarab. Ama etek çabak edilir mi? Samsa, oş, şaşlık. Oş, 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 o